Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy tuman obunachilari, bormisizlar, sog'misizlar? Bugun biz yana Xorazm viloyati Hazorasp dehqon bozoridan narx navolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Meva meviz narx navolari masalan, kiyimida nahalchalar bor, nahalchalarni ko'rib o'tamiz. Ko'rib layklarni bosib borasizlar. Buvaniki bor. Garantalimi bu? Garantalimi? Assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Bugungi sanani aytsak, 2025 yil 25 mart haftaning ikkinchi kuni. Qani ishi nelarni ichidan berib tursiz chiyalari? Yer gilas va chiya emas. Gilos nechadan berib tursiz? Gilaslar 30dan berib. 30 dan berib tursiz. Bir danasini, to'g'rimi? Garantalaxi. Garantiya. Garantal. Havo. Keyin Eriklar bor. Eriklar tuzumi? Eriklar. Hava. 25. 25 ming so'm. Qaytib beradani bormi? Kaç paradan yok. Yo'q akang, bitadi. E bular nima bular? Necha so'm bular? Assalomu alaykum. Bormisa? Charchamasdan uchilaydimi? Rahmat. Necha so'm bo'ldi? Birinchi pishadon uzum bu Halil uzum 10 ming so'mdan bu. Eng birinchi pishadon. 10 ming so'mdan danasi. Hava. Hava. Bu uzumlar boyna so'q go'zali. Necha Bular so'm? 40 dan bular. So'q go'zali degan Hava 40 bor, dan. hava uydan borib qo'parib olaveradilar. Garantiyali o'ch. Garantasini berasiz. 100% garantiya. Aytaylik. Gelin barmaqı boyna. Xirmon uzum bor qadimki. Hava. O'sin uzum boyna. Rizemet bor, Tayp uzum bor. Necha so'mdan beriladi bular? Bular shundan ban 10dan beriladi. 10dan beriladi. Voybani qimmatroq uzum bular. Giloslar nechadan berdingiz? Giloslarni 15 dan berib turibmiz giloslarni. 15 dan berib tursang, 15 dan. Yana bu nima bulayingiz? Dedi erik bor, almalar bor, shaftolilar bor, noshotlar bor. Hammasi bor. Hava hammasidan bor. Hammasidan bor. Garantasini berasiz. Nomerlarni bir ayting aka. 94lik 234 17 37. Erchalar nechadan berildi? Erchalar 40 ming so'mdan. 40 dan berildi. Qovun nechadan berdingiz? Bu Kilosi 8 ming. 215'ten. 215 dan berdingiz. Bular bitta ezilgan bular. Bularimiz 8'den kilosu var. kilosi 8 ming so'mdan. Tarhana 15 so'm kilosu. Kilosi 15 ming so'm. Bu pomidorlar ham chiqib boshlabdi-ku. Pomidorlar yine Necha so'm bular? Yaş 10'dan. Yashik 10 dan. Ha. Yashik 10 dan dedilar. Badırını 2000'den danası. Badırını. Badrinning donasi 2000 so'mdan. Ha ya bu ufak et oradan. Bo'ldi. Asa savdongizni bersangiz sog' bo'ling, charchamang. Asa sog' bo'ling, charchamang. Yaxshi. Yana hurmatli obunachilar, narsalar ko'p. 30 ming so'm dedi bu donasini. 25-30. Assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimi? Bu necha so'm bo'ldi uka? 22 dan. Bu ne? 30 dan. Bu mandarinmidi? Apelsin, apelsin. Boshqasi. Kim bu? 18. 18 ming so'm bular. Bular 18 ming so'mdan. Bularni? Bular ham 18. Ha? 18. 18. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz tog'a? Charchamasdan. Alma necha so'm bo'ldi? 12'den. 12 ta bo'ldi, ha? Qizillar 10'dan 8, 6'dan. 10 dan 8 dan 6 dan, ha? Savdongiz bersin, charchamang. Qalanchadan berdingiz palmalar? 6 dan berdingiz. 6 dan ber. Setkaga 5 dan berdilar. Yashkan 5 dan, setkaga 5 dan. Savdongiz bersin aka, charchamang. Yana bozorga qarang. Assalomu alaykum. Sog'mising? Bananlar necha so'mdan berdingiz? 26 dan. Ha, qimmatladimi aya? Qimmatlabdi, 26 dan dedilar. Narsalar ham bu atirgulmang bu. Necha so'mdan berdilar? 215. 215 dan berdilar atirgullarni. Bo'ldi. Olib berdim endi boshida zalim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz tog'a? Atirgul nechadan berdingiz? 15'ten. 15 dan berdingiz. Mana. Oq ham shundanmi? Ikkisi ham birang. Bahaları bir hammasi. Savdongiz bersin aka, charchamang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz tog'a? Charchamasdan bormisiz? Almalar necha so'm bo'ldi? Onlar ikisi 12'den. 12 ming so'm qizil. Bular ne? Bam 12'den. Bular 12. Bu ne? Bu 8 bu 10 ming so'm. Bu 10 ming, bu 8 ming. Lekin almamiz olmagan ekan bu. Mana qarang. Zo'r ekanlar. Mana qarang, saqladilar lekin ha shuni malades degan. Ta olma pishinchating bo'ladimi endi? Olma pishinchating bo'ladi bu. Savdolarimiz bersin. Evdina buratlarimiz turibdi bizlarning. Assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Qarmanglar. 10, 12, 8, İçinden nasıl ekan bunu? 40 so'mni kesib beraman. Rubl birsini. Ro'za olmasangiz. Ya ne diyecekler o? Pax emas ne diyecekler? Go'zal, ish bil tutoqdan sen biladi-ku, zo'rlik ko'rinib turibdi-ku uni seni. Alma içi görünüyor. Kesin. Ya zo'r, zo'r. Zo'r. Makaron necha so'mdan berdingiz? Garanti. Buni 2 so'm 8 dan. 8 ming so'mdan ketdi dedilar. Savdomiz bersin aka, charchamang aka. Sog' bo'ling. Aydin 70. Axir mol bozor bot qoldik. Sog' bo'ling aka. Sersan. Banan necha o'lchadingiz? 26. 26 dan. Bugun bozorda yana bananni oshibdi. Mazinda 23 ta oldim. Bugun bozorda ko'tarib deydi, mazinlardan ko'tariladi ozgina. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Pomidor necha so'm bo'libdi aka? Pomidor. Aytaring, yo'q, shu yerda tursinlar-ku. Bilinmi? 30 mi, 35 mi? Necha so'mdan berdingiz pomidorni? 30 dan mı? 30 ming so'mdan dedilar. Sog' bo'ling. 30 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Nechadan berdingiz pomidorni? 30 ming so'm, 28 ming so'm. Bu necha? 30 ming. E bular 28 ming. Maydasang. Badr nechadan berdingizlar? 15, 18. 15 18 dan. Bo'ldi. Savdolaringiz borsin, sog' bo'ling. Yine bütün alma bozorda bir hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Almadım ko'p deyma. Bahorgi ya 102 bahosi bo'lib turibdi narx navolar. Aydin Mustaqi, siz ham shu bahodir. Eng arzon olmasi necha so'm? 3 ming so'm, 4 ming so'm. 3 ming so'm, 4 ming so'm yana. E bular shu 12 13 ming bu. 12 13 ming so'm berib turibdilar. Sog' bo'ling aka. Savdongiz bersin. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar narx navolar ajoyib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamasdan. Karam necha so'm bo'ldi ha? Kerem 4 ming so'mdan berdim. 4 ming so'mdan berib tursiz. Barra karam yana salat karamlarini qarang. Yana o'qata to'g'ri o'zini bosib berasizlar dumlamagan. 4 ming so'mdan berdingiz. Qizillar necha bo'ldi? Qizillari 12dan berdim. 12 dan, optimi narxi? Optima gerçi ben beraber. Ha, kelishib beradigan optimi? Asa savdongiz borsa, charchamang. Sog' bo'ling. Aka. Yana. Assalomu alaykum. Bog'at dehqon bozoridan, Hazaras Bog'at dehqon bozoridan olma bosgan bu deydi. Olma zo'r. Necha so'm bo'ldi ekan bu? Assalomu alaykum. 400 ming so'm bo'ldi. 400 ming so'm bo'ldi dedilar. Yo'q, 2,5 mingdan donasi ish ish oladi eng bir bu. Bo'ldi, bo'ldi. E bularni nechadan berdingiz? İkisi 5 ming so'm. Ikkisi 5 mingdan berdingiz. Ikkisi 5 ming. Assalomu alaykum. Yaxshimi senga? Necha so'm bo'ldi pomidor? 33 verdim. 33, buni 34. Bo'sh qana? Bu biçanda. Bo'sh ichanda. Badring necha so'm bo'ldi? 15 ming so'm bo'ldimi? E bilan bor ekan-ku ina. Ina badring 15 ming so'm bo'ldi dedilar. Pomidor salgina oshdi, badring tushdi. Hurmatli obunachilar. Bolgarisk nechadan berdingiz uka? Bagasi bular 50dan, bular 26dan. Nechadan? 25 dan. 25 dan. Ular 50 dan dedilar lekin. 15dan badir. Bo'lsa bir nomerni aytib, optimchilar uchun. 50lik 009 0950 94lik 015 55 70. Savdo bersa sizga, charchamang. Qani, assalomu alaykum. Bozorlar bir joyda turibdi-ku. Aydinmisizlar? Bozor bir yil turib yil xizmatida. To'lam, молодец. Bozorda bozor yo'q axir. Qarang, necha so'm bo'ldi pomidor? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun 25 martmi? Avon. Qalasa Ikkinchi kun. ikkinchi kun haftaning ikkinchi kuni. Havon aytadi. Bozor 35, lekin bizada arzon Necha so'm? Sizda? Sizda necha so'm? Bizada 28 ming so'm yoshga. 28 ta. Ha, Yoshga 28 ta. Pomidor ko'ring. Bos, bos. O'kis pomidor. Ham Badr 13 dan berasiz. Ana skidga tushirib berdi 15 ta degan. Gelbek. Ana. Aling ey, bos, bos beraman deyapti aling. Ana. Ona mı aytib berdingiz? 17 ga tushdimi? Молодец. Charchamang. Asa sog' bo'linglar. Qani endi Tojboy akamga kelamiz. Tojboy akamda skidga 15 ming so'm qarab. İnabam 15. Qani, bular 15. Tam kilogam 15. Ciger kalmadı. İnabam 15. Ha, bular 15. Bulam 15. Bular 15. 15 bin son. 15. Yine Hayati bay gibi yine salıp alaverin. Yine bay 15 dan salib olaringlar. Buna solaringlar. Ben ikimiz dekanım iki o. Hava. Yine 15 bin son. Bu nechadan dedik? 35 bin son. Yine burunlarını 25 bin son. Yine bay girin. Yine gök 35 bin son. Yine gök. Yine bir 28 milyon yakış pomidorum yine. Qani qani ikki qani. Ne böyle yatırma. Bering qani. 28 milyon. 28 milyon ben açıp veremem. Yoshga 28 axir. 28 ama. Bir yaşta eşik 30 gün şu. Qani. Eşik 28 milyon. Zo'r pomidor ko'p. Sağ üstün şu 2, 4, 6, 5, 30 tane var. Teyinden 60 tane, 90 Necha tane kilo var. chiqadi ashi? 10 kilo çıkardı. 10 kilo chiqadi. Ha, 28 bin son. İki eşik verin, öyle kalmadı bundan. Dastlabki necha so'm bo'ldi? Dastavka xudo xohlasa. Neradan bo'ldi dayishim? Bir yaştan dastaka aça barladı. Yine Nomerlar ayting. 93 745 00 30. Bo'ldi. Şakirem var. Hojiboy Bog'atda netamiz. Şakire. Havo. Danası 2000 som. Ojimi u? Acem emas, acı bana gerek dese tuxumini yedi. Tuxumini alıp taşlasa salatki ham mazalı bu. Tushunarli. Şakireden salatlıdan. Salatni. Ha, dım zor. Şunda 4 yaş falan bundan. Gap yo'q, gap yo'q. Bo'ldi yine. Yo'q, yo'q, yeting, yeting, bor. Biz Asa savdomiz bersin, charchamang asa. Hurmatli obunachilar, yana bu yerda endi ne Quronboy akamsana keldik. Quronboy aka. Pomidorlar aka, pomidorlar zo'rina qarang buni. Pa. Yana pomidor. Necha so'm berdingiz buni? Yashik 33 ming so'm. Yine 30 bin son, 29'dan beri almam. Buni 29 so'm berasiz buni. Ya orta pomidor bu. Havo. Bular ham qaytganisdan imondan ha. Yok. Ya shundanmi? Bu. Shundan ha? 29 yetadi bu. Bular 29 Ama yetadi. yaşı kaldı. Yana pomidor. Hurmatli obunachilar. Durishini qarang buni. Ya burası 16 bin son. 16 ming so'm. Taze. Güllenki bu. Gullanki. Ben ona 15 verdim. A, 10-15 berdingiz xoltalini. Ha, bir xalta kaldı ahırı. Sotib bo'ldingiz. Ha, 16'lıktan var. Bo'ldi, bo'ldi. Ulan verem son 5 yarım. Dastlabki nerada? Dastlabki Bağat bir yanı, bir yanı Toprakkala. Nimalar ayting asabi? 99 319 22 16. Aziz savdongiz bersin, Kelaveradi. sog' bo'ling aziz, charchamang esa. Hurmatli obunachilar, ko'rdingizlar, videolarimizni kuzatib, befarq bo'lmasdan layklarni bosib, aka-ukalarga jo'natib, borarasizlar. Sog' bo'ling asa, omon bo'ling asa. Bo'ladi. Ishlang salomat aka.